Seni eng yaxshi bilguvchi bu Allohdir. Qolgani yo noto'g'ri yoki kam biladi. Seni baxtsiz qilganlarni deb umidsiz bo'lma. Baxtli bo'ladigan kunlaring ham keladi. Seni baxtsiz qilganlarni ko'rib, hammani shunday deb o'ylama. Seni baxtli qiladigan inson ham keladi. Bugun ko'p dardim bor dema. Senga u dardni bergan Allohdir. Darmonini ham beradigan kun keladi. Sen Allohga duo qil. Duo qilsam qabul bo'lmasa-chi dema. Duolaringni ham qabul bo'ladigan kuni keladi. Inshaalloh.